Teleskop narvonimiz bir tomonlama variant, 7 metr uzunlikda, 150 kilo вес ni bemalol ko'taradi. Yig'ishtirishlari ham juda ham qulay. Xitoydan, zavoddan birinchi qo'l o'zimiz tarqatamiz. Donaga ham, количество chiqadi, оптом ga ham chiqadi. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Narvonimizni narxi 1 million 800 ming so'm. Buni yig'ishtirishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana, juda ham oson. Yana bitta qulayligidan mashinangiz bagajiga ham bemalol sig'adi. Olib ketsangiz bo'laveradi. Narvonimiz qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, доставка qilib beramiz.